Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 2020-yil 9-noyabr. Bugungi videoyimiz Xudo xohlasa timyonlar haqida. Timyonlarimizni mana bugun Xudo xohlasa uzamiz rastachilarga kiloga. Timyonlarimiz ochiq dalada. Ustiga bitta agrovalakno yopib qo'yganmiz. Shu agrovalaknoni o'zi qirovlardan saqlab turibdi. Mana hozirgi holatda ko'rsataman. Mana bugun yomg'ir yog'di. Hozir ustini ochib sotishga yo'llayotgandik. Naryolarni ozgina yulib-yulib sotdik. Xudo xohlasa qolganlar o'zi ko'p ekmagandik. Xudo xohlasa timyonlarni ko'paytirish maqsadimiz bor. Mana shunaqa holatda. Mana bunaqa. Mana shunaqa ipni boylab beramiz. Chiroyli turadi ham. Ham yaxshi ushlaydi, baquvvat bo'ladi. Oddiy ipda bo'lsa sal uniroq bo'lib. Shunday qiladi. Hozirda bugungi kunda kilosi 30 ming so'm atrofida. Buni ham o'ziga yarasha klienti bor. Endi kashni chukruplardagi hadavoy bo'lmasa ham 3-4 sotuv ekib qo'ysa yomon ish emas. Biz bu yerga kamiz o'zi paprobaga ekkandik. Qani bozorlari qanaqa o'zi buni savdosi qanaqa deb ekdik. Bo'ladi, chidasa bo'ladi. Ja ko'pamik ko'rish kerak emas ekan u. Xudo xolisi men yana bir timyonimizni keyingi 5 sotuvga chiqazmoqchimiz. Yana klientlarni ana qilib jalb qilib klientlarni topib olsak, keyin yana balkim ko'paytiramiz yana ham. Hozircha mana shu. Buni yetishtirish ham qiyin emas. Kuroplardan ham ko'ra oson. Shu bitta tarafni juda ham bir ko'p yillik bo'lgan uchun ko'p yillik o'tlar chiqib ketishi yomon-da. Mana shu hozir ustini yop ishimizdan oldin yaxshilab o'toq qilib, bitta chopiq qilib, keyin yopgandik. Mana shundan keyin ham mana endi bizani yerda shunaqa balkim o't ko'pmi? Mana shunaqa jajaqlar chiqib yotdi hozir. Hozir bunga zarar yo'q-ku, mana shu hozir sotib yuboramiz-ku, lekin shu mana shu yaxshi emas-da, mana bunaqa o'tlar chiqib ketishi yaxshi emas. Buni endi chiqib boshlab endi aniq qilishni boshladi. Xudo xolisi bu. Agar buni hozir sotib olmasak, dabdala bo'ladi. Ya'ni hozir bu yumshoq timyon. Mana yumshoq timyonni o'ziga yarasha bir nima deydi, noqulaylik taraflari bor. Pastidan sarayib ketadi. Pastidan chirib ketishi ehtimoli ko'proq. Yerga yopishib o'sganligi uchun. Shu tegi chirib ketadi. Shikinada, mana. Qilanib qolgan o'sha. Masalan, agrovalakno edi. Nariyonda limonni. Xudo xohlasa yana limonni timyonni ko'paytiramiz.